Mana Nexia 2 sotiladi. 62 million so'mga. Bir xil haydalgan, yili 2016-yil ishlab chiqarilgan. 1.6 motor gidravlikasi bor, akkumulyator yangi, metan o'rnatilgan, konditsioner yo'q. Demiraj joylari ham chetki turibdi. 62 million. Ana rog'i naqdga sotiladi, ko'p tushmoqchi emas bo'lari deb turishdi. Mashina toza mashina ekan. Mana balonlari yangi balon. Altayr balon qo'yilgan, bir aylanib ko'ramiz endi ular. Mashina mana shunday ko'rinishda. Hamma joy joyida. Mana bagajı. Metan, temir metan. Hop 100 talik ekan. Keyin zapaskasi ham joyida bo'lsa kerak. Mana zapaskasi joyida. Mana bu yoqlari ham yaxshi turibdi. Endi salonni ko'ramiz. Saloni super. Ya'ni prostoydan superga qilingan. Chiqol taqish kerak. Rezinlari bor. Oldi saloni radnoy. Faqat mana Lacetti bar qo'yilgan. Qolgan joyini radnoy turibdi. Endi hozir probegini ham ko'raman. Probegini ko'raylikchi. Bir yuzi 1000 kilometr yurgan. Yaxshi-ku. Ko'p yurmabdi. Nomeri mana bumi? Telefon nomeri. Mana bumi? Xo'p, telefon nomerini yozib olasizlar. 90 necha chumma? 90 Ayt, necha nomer? 99 lik, ha? 242-00-06. 90 qarang, kodi 99likmi, 97likmi? 97lik. Ha, 90. 97lik 242-00-06. Sal not to'ralgan ekan. Shu raqamga telefon qilasizlar, bu bo'lar, ha? Qilaversin, bo'lmasa yozib qo'ying 90 deb. 502. Yo, buni nima qildim? Narx, narx. Narxi shu, akachat. Shu, bundaqa yo'q. Yo'q, yo'q, bizda unda boshqa hech qanaqa narsa yo'q. 62 deb. 62 bo'ldi, shuni narxga beraman deb. Bo'ldi, bo'ldi. Qayerdiki? Mana Dinoq mobil. Dinoq o'ziniki. Nexia 2 sotiladi, rangi oq. 65 million so'm aytilishi, kelishtirib beradi. Yili 2012-yil ishlab chiqarilgan. 1.6 motor, konditsioner gidravlikalari bor, metan o'rnatilgan, kraskasi toza. Xo'p, mana nimalari ham joyida ekan. Faqat mana g'ada ozgina, mana kichkinagina vakuum joyi bor, bo'ldi. Qolgan joyi chotki turibdi. Balonlari ham yangi. 65 ming kilometr yurgan probegi. Mana balonlari yangi ekan. Demeter balon qo'yilgan. Bir aylanib ko'raman. Hamma joyi lekin chetki ko'rinyapti. Bir qo'l haydalgan ekan. Meni necha? Bekor yopdingizlar, nimaga yopdingiz? Chetkan bor. Men hozir 1.6 motor. Mana zanglamagan ham yaxshi ekan. Zapaskasi ham yangi turibdi. Temir metan qo'yilgan mana. Chetki mashin zo'r turibdi. Endi saloni super chiqol taqilgan ekan. Probegi necha edi aka? 69000 km. Malibu richak qo'yilgan, Lacetti bar qo'yilgan, Pioner magnitofon qo'yilgan ekan. Mezgar bormi? Yo, oddiyroq pult. Oddiyroq pult qo'yilgan. Mashinga javob, ha? Hamma tomon toza. Buni faqat naqdda? Naqd. Nomeringizni ayting.
99 lik 669 86 olmuş. Öyle rahmet eki. Şu rakamı telefon kılasılar. Maşine zor durdu. Mercedes avtomobili satıladı. Rengi ok. Hop. Motor, iki motor. Balonlar holati yaxshi. O'zini diskasi. Yili 86-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 30 million aytilyapti. Motor dizel motor. Gaz qo'yilmagan. Motori 2. 2 lik. Buyoqlar kuzov lekin tayoqday turibdi. Ya'ni mashina. Chirigan, bunaqa zanglagan joyi yo'q. Bunaqa joylariga javob, hadoylari ham yaxshi. Saloni prostoy. Mana chixoli, zinalari, rezini bor. Mana saloni audio sistemi qo'yilgan mexanik garovka. Ijigar pult o'rnatilgan. 207 000 kilometr yurgan probegi. Hamma joyi chetkil ekan, bunaqa joylari qig'illab, bunaqa shaltirab qolgan joyi yo'q, hammasi qarsillab turibdi. Telefon raqami 90lik kod bilan 569 28 47. Shu raqamlarga bog'lanasizlar. Denovda turibdi mashina. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Maloshni rang, ya'ni qaymoq svet. Yil 2007-yil ishlab chiqarilgan. Motor soni strambler. Akkumulyator yangi qo'yilgan. Propan gaz balon o'rnatilgan. Xo'p, prostoy ekan. Konditsioner gidravlikalari yo'q. Yog'lari ham yaxshi, suyagi. X suyagi toza. Kraska bir sloy bo'lgan. Bir sarama hamma joyi bo'lgan, ya'ni udardan emas, shunchaki yangilash qilingan. Balonlari yangi balon, Altair balon qo'yilgan ekan. Aylantirib ko'ramiz. Mana kapsula propan gaz balon qo'yilgan. Zapaskan joyida. Orqa stoplar ham yaxshi almashtirilganga o'xshaydi. Yaxshi yangiday turibdi. Saloni super. Ular ko'sha qilingan, chiqol taqilgan. Probegi nechchi? 175. Nech pul deyapsiz aka? 48. Magnitofon qanaqa? Yo yo, ovoz emas, nomi. Playermi shunaqa? Bu almashtirilgan radio emas. Xo'p, bar o'rnatilgan. Ikkita kolonka Pioneer. Xo'p, 48 million buni variant bo'ladimi, naqdmi? Naqdga ham faqat kelishtirib beriladi. Qayerdiki? Uzundi mashina. Generalni ham bemalol qilsa bo'ladi. Telefon nomerini ayting. 91 lik 587 84 85. Shu raqamga telefon qilasizlar, faqat naqdga sotiladi. Mana Nexia 1 sotiladi. Rangi oq, yili 98-yil ishlab chiqarilgan, 35 million so'mga. Motor soni strambler, akkumulyator yangi qo'yilgan, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q, suyagi toza. Suyagi butun anorog'i. Xo'p, metan o'rnatilgan. Alo.
betnoları bor. Lekin suyagi butun ekan. Oqani bosib Green Max balon qo'yilgan, yangi balon. Ko'pchilik qiziqyapti shunga. Lekin petnolari bor. Metanistaliga. Tashqaridan chetki turib ko'rinishi. Saloni super, chiqol taqilgan. Lasetti bar o'rnatilgan. Audio sistema. Mana ko'rib turibsiz. Yaxshidan qo'yilgan. 770 000 km probeg, halol probeg. Buni qaytarilgan deb bo'lmaydi. Old rezonlari mana yaxshidan qo'yilgan ekan. 35 million so'm aytilyapti. Telefon nomerini aytasiz. 97lik 225 7225. Bu faqat naqdda. Faqat naqdga sotiladi. Denovda. Lasetti bor ekan. Nexia narxiga yili 2009-yil 60 million so'm. 1.8 motor. Xo'p. Akkumulyator yangi ekan. Gidravlika bor. Gidravlika kondisionerlari ham amarsasi bor. Super. Ikkinchi pozitsiya. 2009-yil. 1.8 motor. Nexia'nın puliga, ya'ni Lasetti. Balonlar holati o'rtacha. Nexia'nın balon qo'yilgan saka diskga. Aylanib ko'ramiz. Petnolari bor mashinada. Tashqaridan yaxshi turibdi mashina. Saloni super. Chiqol taqilgan, ichlari kenggina. Hop. Polni radnoy salon. Probegi necha buni? O'zim ko'rmasam bular. İki rug yurgan 200 000 km. Buni variant qilsa bo'ladimi aka yo naqdmi? Varianti yo'q deyarli. Faqat naqdga sotiladi. Savdo necha bo'ladi aka? 52 bo'lyapti. 52 larga bermadingiz. Undan balandiga olsa bo'ladi. 8. Aha. Olmish deyapti, ozgina shu beriladi, ko'p tushmaydi. Shunaqasi ham Nexia narxi bo'lib ketyapti. Qanday xadovoylari, hamma joydan motorlari? Oldan xadovga qilish kerak. Qayerda? Oldan xadovga qilish kerak. Oldan qilish kerak, faqat qolgan joylari joyida, motorlari ham zo'r. Zo'r. Qayerdiki? Uzun. Uzundiki, katta udari yo'q. Yo'q, unaqa strashnik. Strashnik udari yo'q. Telefon nomeringiz ayting aka. Mana qani telefon nomeringiz. Qani, qayerda? Biz mana 94lik 209 51 56. Shu raqamga bog'lanib gaplashasizlar. Faqat naqd sotilar ekan. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Yili 2011-yil ishlab chiqarilgan. 50 million so'm aytilyapti. Hop, motor soni gibrid motor, soni qachir motor. Hop, gidravlika kondisionerlari yo'q, prostoy ekan. Metan o'rnatilgan. Petnolari bor. Suyagi butun lekin. Balonlari yangi qo'yilgan. Altair balon. Magnetofonni pasaytira olasizmi? Mana ko'rinishi chakki. Yuztalik temir metan qo'yilgan. Mana bu yoqlari.
Nima demoqchisiz, gapiring. Rossiyadagi Akmal do'stimga salom. Bo'ldi. Mana shu akaniki mashina. Buni variant qilsa bo'ladimi? Yo'q, variantga bera olmayman. Faqat naqdga. Saloni ham prostoy ekan. Chiqol o'ziniki, taqilmagan. Rezinlari bor. Faqat naqd sotilar ekan bu mashina. Qo'lni radnoy kerak, chamanasi. Radnoy qilingan. Mana bunga fleshka ketadigan qilingan. Magnetofoniga qolgan narsalari shunda turibdi, hech qanaqa qo'shimcha boshqa narsa qilinmagan. 228,580 km yurgan probegi. Polni prostoy mashina. 1 million xarajat qilsangiz ham u yangi emasmi? Hop. Mashina mana shunaqa ko'rinishda. Nomerni ayting, nomerni. Telefon nomeringizni ayting. Google'ingiz aldamaydi-a? Telefon nomerimiz 91lik 576 47 73. Faqat naqd sotiladi, kelishtirib berasiz. Yo'q, ha, kelishtirib beraman, lekin qarzga ilojim yo'q. Denovdanmi oshib qaydi? Yo'q, Jarqo'rg'ondiki. Jarqo'rg'ondiki. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 98-yil ishlab chiqarilgan. 50 million aytilyapti. 35 million savdosi bo'lgan. Motor soni Strambler. Gidravlikasi bor, akkumulyator yangi qo'yilgan, konditsioner yo'q, metan o'rnatilgan ekan. Suyagi butun. Polni shumka qilingan mashinaga. Balonlari, Chevron balon qo'yilgan, yangi balon. Mana kreskalar kuygan joylari bor. Yani bir sirama olgandan keyin chiroyliq yo'q kreska qilsa yaxshi ketadi. Mana metani 80 talik bo'lsa kerak. Zapaskasi joyida. Etnolari bor. Saloni super, parda qo'yilgan ekan. Hamda chiqol qilingan. Rezinlari bor. Lasetti bar qo'yilgan, ma'lum burchak. Audio sistema Pioner. Rul, Lasetti rul qo'yilgan. 398 000 km yurgan probega, mejgar pult o'rnatilgan. Mana shunday ko'rinishda. Polni shunga qilingan beton. Buni variant qilsa bo'ladimi? Yo'q, naqd kerak. Faqat naqdga. Qayerdiki? Denovda mashina. Denovda mashinasi. 5 bo'lsa beraman. Hop, telefon nomerini ayting. 97lik 698 95 Denovda mashinasi. Buni general davanisi ham qilsa bo'ladimi? Bo'ldi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Gloss rang. Hop, 55 million so'm aytilyapti. Yili 2009-yil ishlab chiqarilgan. Motori 1.6 motor, konditsioner, gidravlikasi bor, akkumulyator yangi qo'yilgan, metan o'rnatilgan. Eksport variant ekan mashina. Suyagi butun, katta kraskasi yo'q, lekin petnosi bor. Ancha eshigida petnosi bor. Qirilgan joyi bor anavrog'i. Balonlari holati o'rtacha. Bir razol qilish kerak. Saloni prostoy, chiqol taqilgan. Oblasetti bor o'rnatilgan.
Probegi neçe? 248 bin kilometre yürgen. 248 bin kilometre. Bunu varın kısa böyle adam yok mu? Ne? Varın gavlesi böyle adam. Kayındaki? Şürçünüki. Bu savdu böldü mü savdu? 45 oldu. 45 ki verme adı bize. Varın ki kısa kısa savdu böldü. Böldü. Telefon numarı da ayıtın. 99'lik 557 29 şu rakamga bog'lanib bemalol gaplashasizlar. Shu variantga ham gaplashsa bo'ladi. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 2006-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 55 million so'm aytilyapti. Motor Donus motor. Kondisioner gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Akkumulyatori ham yangi ekan. Motorda shum bor. Charm qo balon qo'yilgan. Balonlari holati yaxshi turibdi. Aylanib ko'ramiz. Mana metani 100 talik. Zapaskasi joyida. Endi salonni ko'ramiz. Kondisioner yaxshilayapti. Saloni super, parda qilingan, chiqol taqilgan. Kondisioner yaxshilab ishlab turibdi. Xo'p. Lasetti bar o'rnatilgan, Malibu richak, magnitofon almashtirilgan, audio sistema. Malibu rol qo'yilgan. Magnitofon bilan. Mana magnitofon ham Malibu. Birga. Birgalikda. Komplekt Mejigar pulti bor. Keyin probegi 171 000 km yozilgan. Biradi. Yo'q-ku, kondisioner ishlayapti. Motor qanday moyi ishi? Moyi mayda. Buni savdosi necha bo'ldi? 47 larga berilmadi. Garant qilsa bo'ladi. Faqat naqd sotilar ekan. Telefon nomeringizni ayting. Nömeriniz 90'lik 248 40 06 Kayerdeki maşın? Ben oldu ki.